hammamiz shu yerda turamiz. Borib, studentga aytasan. Yaxshi ketyapsiz, xizmat qilasiz. Professor shunaqa deb degan. Urimni? Yo'q, urma. Men shoir emasman, ammo naqlay. Muhabbat qo'limga tutqazdi qalam, zora ketdi deb qalbdagi alam. Nima qilasan, bolaga? Qani tuyog'ini chiqilachi bu yerdan? Nima deyapsan, o'zi? Ana, professor shunaqa dedi. Shoshmaysiz. Urushmoqchimisiz? Urushmoqchiman. Qamang, men bora qolay, vaqt bo'qapti. Xo'sh? Nima xo'sh? Ikki qo'lim bo'sh. Ahmoq. Ikkinchi marta. Nima ikkinchi marta? Ikkinchi marta ahmoq. Yorim yana nozayla, menga boqmasa kerak. Yorim yana nozayla, menga boqmasa kerak. Keldim o'zim sog'inib, so'zim yoqmasa kerak. Keldim o'zim sog'inib, so'zim yoqmasa kerak. Yor kelmaydi men tomon, koshki bo'lsaydim yomon. Yor kelmaydi men tomon, koshki bo'lsaydim yomon. Ishqim bog'iga jonon, endi kelmasa kerak. Ishqim bog'iga jonon, endi kelmasa kerak. Endi kelmasa kerak, sabrim yetmasa kerak.